Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida chorvadan gapiramiz. Tug'ilgan kunlarni o'tkazib, yana syomka keldim. Gunohlar soyasidamiz. Uyqu yo'q, chunki ishlab yotamiz faqat va faqat sizlar uchun. Mana bu yerda mana Diyor Hojakbar, bu yerda Shamol Shohi, bu yerda Rano Sabi, bu yerda Sayyora Osiyo va bilasizlarmi, yana bir juda ham xalqni yig'latgan inson bor. Bu yerda qaranglar. Mana u. Mana u o'tirik va sog'. Ulam. Yig'lamanglar iltimos. Mana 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 mana. Partnyorimga, bu serial. Tremas o'sha ko'rsin. O'sha ko'rsin. Qani tasvir qilib tur, tur, tur. O'tirik. O'tirik edi. Hamma yaxshi kayfiyat. Tilimiz bizdan oldimiz yana 4 ta epizodimiz bor ekan. Bugunga ertaga denda yana 6 ta epizod bor. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sog' va salomat bo'linglar. 1 2 hamma 3 3